okay, but then I put it back again. I'm really good at starting, but I don't know when it has to end. You're leaving in reality, I'm staying in pretend. Here I am, holding on. Here I am, and you're gone. I'm the last to leave the party, don't know. Do'stlar, bugun xonadoshim tug'ilgan kuni. Bir soatdan beri nima sovg'a qilishni bilmayapman. Bu yaqin orada ketaman-da Koreyadan, shunga bu oxirgi marta tug'ilgan kun qilishimiz bo'ladi. Odatda bir-birimizga kichkina-kichkina narsalar sovg'a qilamiz, chunki qimmat narsa sovg'a qilsam qimmat sovg'a kutaman, to'g'rimi? Shunga kelishib olgandik, uncha katta xarajat qilmayman. Lekin hozir oxirgi tug'ilgan kun bo'lganligi uchun birorta bir kattaroq narsa sovg'a qilmoqchiman. Lekin agar yaxshilab o'ylab qarasam, u bolani hamma narsasi bor-da. Mana masalan, iPaddan tortib, Apple Watchgacha bor. Apple Watch sovg'a qilmoqchi edim, lekin yaqinda o'zi oldi. Shunga nima sovg'a qilsam deb o'ylab o'tiribman. Jordan, oyoq kiyim sovg'a qilmoqchi edim, krossovka, Jordan. Lekin aytdi, bugun o'zim olaman, o'zimga o'zim Jordan sovg'a qilaman dedi. Shunga to'g'risi o'ylanib qoldim, nima sovg'a qilishni. Shunga hop, bir soatdan beri hamma joyda aylanib chiqib, hech xayolimga hech narsa kelmayapti. Nima sovg'a qilsam bo'ladi? Here I am, and you're gone. I'm the last to leave the party. Don't know. Senga bormadik, yomg'ir yog'adi. Men tug'ilgan kunda boramiz. Siz tug'ilgan kunda yomg'ir yog'adi. Baribir boramiz. Qanaqa yo'q. Uzoqroq turishni yoqadi. Anov nima deydi-ku? Havo bor-ku. Siz tug'ilgan kuningizda qanaqa bo'lsa, siz shunaqa odam bo'lasiz-da. Siz bila. Ha, ve yig'laqi bir. Voy. Agar yomg'ir yog'sa-da, injiq. Depressing. Ha, o'k kasbar yomg'ir yog'magan. Yomg'ir yoqqan. Past bunda bo'lib turgan. Bo'lib turgan. Endi bulut bo'lib turgan. Na. Zanya. Уже 4-й год, да, в Корее? Праздную ходьбу. Ага. I can make a little list up every year how I spend. Getting better. Getting better? No. First year was better than mine. Never at ease, I don't know a limit. Chasing a dream, I don't know what sleep is. I got a queen, she lit me to evening. She ripe like a peach and she snapped me to snippet. And whatever do for that link up in person. Text me to fall through, it's murder, she wrote it. Still up with courage, I'm doing a service. Pull up to the crib, I'm equipped with the brush strokes. Cutthroat from the low low, where no love goes. Women buddy buddy like it's been dad. Wanna fuck me looking at the bill stack. Off the bubbly buddy, I've been stressed out. Let the smoke scream from my chest out. Niggas laced up, I really hate love. From a stranger, shit is fake stuff. Only need it from you, yeah. Crash land in the palm of my hand. Bad little flex, wanna play by the coast. Carry the torch, I'm way up, it's litty wherever we float. I came from the cold, used to rest on the floor. And stitch up my wounds, was born a soldier. Flipping the struggle, I'm taking it world. Okay. Oh, hargisi. Hazır hamma ketdi. Hazır hamma bizi kutayapti. Hammamiz. Gap qisqasi. Hozir hamma haydab yubordim, chunki olgan sovg'am hech kim ko'rib qolmasligi kerak. Hech kim men sovg'am ko'rib qolmasligi kerak. To'g'rimi? To'g'ri. Hozir. Hamma narsani oldim, lekin upakovka qanaqa qilishni bilmayman.
Okay, okay. Boshlandi. Pantik, коробка, скотч. Off the bubbly buddy, I've been stressed out. Let the smoke scream from my chest out. Niggas laced up, I really hate love from a stranger. Shit is fake stuff, only need it from you. Yeah. Crash land in the palm of my hand. Bad little flex, wanna play by the coast. Carry the torch, I'm way up a slitty wherever we float. I came from the cold, used to rest on the floor and stitch up my wounds, was born a soldier. Flipping the struggle, I'm taking it worldwide. Hold it down when you talk to me. Say it is what it's supposed to be. Say it loud, but I mean it too, yeah. So what are you? Bitta o'zim tayyormasman. Nima o'ylaganimdan qiyinroq ekan. Cool. Ketdik. Endi narsalarimizni olib olamiz. Okay. Telefon. A few moments later. Maska. Maska tam. Maska. Super. Maska yok. Maska. Koreyada maska taqish shart emas, lekin hamma joyda hamma maska taqib yurganligi uchun biz ham taqishimiz kerak ekan. Har restoranga yoki magazinga kirsangiz, bab maska taq deyishadi. Shunga iloji yo'q. Ketdik. Rising shine. You get. You? Get up. Wake up, Pingu. Wake up. We're trying to get this paper.